Assalamu alaikum. Dostlar, bana bugün yangi 8-ci dersimizga keldik. Yani bu gerundi hamda infinitif mavzusu. Bunu ikkiga bo'lganman, sababi juda katta mavzu. O'zida 16 ta mavzu o'ziga qamrab olgan ekan. Ikkiga bo'ldim, ya'ni 8 tadan. Xo'p, boshladik. Unit 53. Verb plus ing, enjoy doing, stop doing. Xo'sh, bu nima degani o'zi? Umumiy bir kirish qismida aytib o'taman. Verb bizda ba'zi bir fe'llarimizdan keyin g fe'llarimiz odatda ing ni olib keladi. Odatda to infinitive ni olib keladi, ya'ni to bilan keladigan infinitive olib keladi. Ikkiga bo'linadi. Bular esa ayrim bir fe'llarga xos. Ya'ni mana misol mana shu fe'llardan keyin gerundi, ya'ni ingli fe'l keladigan bo'lsa, boshqa bir ayrim fe'llarimiz bor. Ulardan keyin gerundi emas, to infinitive keladi. Ularni yodlash orqali o'rganamiz. Qarang, yana bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Bunchalik qiyin emas, buni yodlasak qiyin bo'lmaydi. Boshladik. Buni aytmoqchi, buni fe'llar bo'lingan fe'llarni, ya'ni ing hamda infinitive keladigan fe'llar listi menda bor. Ya'ni o'shani yodlaymiz. Nima desam, keyin bizga oson bo'ladi. O'shani gruppamizga tashlab qo'yaman. Kanalimizga, to'g'riroq. Ey, we use, we say. Biz aytamiz, I enjoy reading, but not I enjoy to read. Mana, biz, men o'qishdan rohatlanaman deb aytamiz, lekin mana I enjoy to read, biz infinitive ishlatolmaymiz. Mana bizda infinitive bo'ladi. To bilan kelgan infinitive. Agar keyingi fe'limiz ing bilan kelsa, gerundi deymiz deb o'tamiz. Pastda ham xuddi shunday ketadi. Gerundi infinitive, shunga e'tibor berasiz. Would you mind closing the door? Mana. Demak, birinchi qoida ketdi, enjoydagi ing kelar ekan, ya'ni gerundi. Would you sizningcha eshikni yopdingizmi deyapti. Not mind to, mana, not mind to close. Minddan keyin hech qanday infinitive kelmasligi kerak. Chris suggested to go into the cinema, not suggested to go. Chris kinoga borishni taklif qildi. Taklif berdi ma'nosida. After enjoy, mind and suggest, we use ing, not to. Mana. Uchtasini yodlash kerak, demak. O'shanday qilib yodlab ketib o'rganamiz. Bu testlarda ko'p tushadi, ko'p aylanadi. Deyarli har bir testda 4-5 tadan tushadi bular. Some more verbs that are allowed by ing. Mana quyidagi mana bu fe'llardan tashqari yana bizda fe'llarimiz bor ekan. Xuddi mana shu fe'llardan keyin ing kelar ekan. Stop, to'xtatmoq, to'xtamoq, finish bu ikkala sinonim. Recommend, recommend tavsiya bermoq, consider hisobga olmoq, admit tan olmoq, deny inkor etmoq, avoid bo'yin tovlamoq, risk tavakkal qilmoq, imagine tasavvur qilmoq, fancy tasavvur qilmoq, o'ylamoq ma'nosi bor, ya'ni think'ga sinonim. Bu rasmiyroq. Suddenly everybody stopped talking. There was a silence. To'satdan hamma, ya'ni barcha gaplashishdan to'xtadi. O'tgan zamonda mana. Stopped talking. Ya'ni birinchi fe'limiz zamonlarda tuslanaveradi. Ikkinchi fe'limiz lekin kerak, ing olish kerak, to infinitive olish kerak. Nimada jimlik cho'kdi ma'nosida. I will do the shopping when I have finished cleaning the flat. Qachonki men kvartiramni tozalab yakunlaganimda men xarid qilishga boraman. Mana do shopping bilan keladi. Shopping do bilan keladi, make bilan emas. Bu ham bir grammatik qoida. He tried to avoid answering my question. Bu mening savolimga javob berishdan bo'yin tovladi. Ya'ni bo'yin tovlashga harakat qildi ma'nosida. Mana zamon tuslanyapti, fe'l kelyapti. Mana maqsad fe'li, keyin mana bu bizda gerundi. I don't fancy going out this evening. Equal, I am not enthusiastic about it. Men bugun kechasi tashqariga chiqishni nima desam,
o'ylamayman, ya'ni xohishim yo'q ma'nosida. Bu teng bo'ladi mana, men unga unaqa xohishim yo'q ma'nosida. The negative form is not ing mana. Not ya'ni mana gerundiyimiz oldi, not inkor yuklamas kelar ekan. When I am on holiday, I enjoy not having to get up early. Qachonki men ta'tildaligimda erta turishdan rohatlanmayman mana. Not having. We also use ing after mana. Yana shular, yana bizdagi fe'llar tepadagi fe'llarga qo'shib yotlaymiz buni. Give up. Bular endi frazal verb. Ya'ni bitta fe'l, ikkinchisi preposition o'zbekchasi predlog. Bitta fe'l bitta predlog bilan keladi degan bizdagi birikmalar umumiy ingliz tilida nima bo'ladi? Frazal verb bo'ladi. Bular yaxshi bitta ma'noni beradi. Ya'ni give up, to'xtatmoq, ya'ni biror bir yomon odatni to'xtatmoq. Mana I will give up smoking cigarette desak mana. Ya'ni smoking, ko'ryapsizmi? Men sigaret chekishni to'xtatdim ma'nosida. Smoking, smoke fe'li smoking bo'ladi. Xuddi mana ma'nosi bir xil. Put off equal delay until later. Bu endi kechiktirmoq ma'nosida. Buni sinonimlari bor bizda. Delay bor, postpone bor. Go on, carry on, continue ga sinonim. Ikkalas bir xil. Davom etmoq, davom ettirmoq ma'nosida. Keep on. Bu ham xuddi shunday. Mana do something continuously repeatedly. Biror narsani doimiy ravishda amalga oshirma. Sinonim. Hammasi mana shu. Go on, carry on, keep on. Hammasi sinonim. I will keep on buying newspaper. I don't read them anymore. Men gazeta o'qishni tashladim. Men ortiq ularni o'qimayman. Mana. Give up buying. You shouldn't put off telling him what happened. You need to tell him now. Ya'ni mana siz nima sodir bo'lganini unga aytmasligingiz kerak. Inkori, ya'ni mana shu nuqtadan keyin kelyapti bunda. Kim put off tell. Siz uni hozir aytishingiz kerak. Ya'ni mana nima demoqchi bu yerda? Siz uni paysalga solmasligingiz kerak, kechiktirmasligingiz kerak ma'nosida. Delay kechiktirmoq deb. Ularga nima bo'lganini aytishni kechiktirmasligingiz kerak. Siz uni hozir aytishingiz kerak ma'nosida. Bu ham bir xil, ya'ni mana ko'ryapsizlar. Fe'llardan keyin ing kelyapti. See. With some verbs you can use a structure verb plus somebody and ing. Mana ba'zi fe'llardan keyin siz, ya'ni mana strukturadan keyin fe'llardan, nafaqat fe'llardan keyin bevosita ingli fe'l keladi, ya'ni gerundiy keladi. O'rtaga somebody, ya'ni kimnidir ham qo'yishingiz mumkin. Misol, you can't stop people dying doing what they want. Siz odamlarni to'xtata olmaysiz. Nimaniki? Ular xohlagan narsa. Ya'ni bu so'zimiz tarjimasi bo'ldi. Umumiy ma'nosi ular nima xohlashsa, siz ularni to'xtata olmaysiz ma'nosi. I can imagine George riding a motorbike. Men George'ning mototsikl haydashini tasavvur qila olmayman. Mana imagine fe'l keldi. Bundan keyin ing kelishi kerak edi, ammo o'rtaga somebody ham qo'yilgan mana. Mana shu strukturani yodlashingiz kerak. Umuman olganda imagine'dan keyin ing keladi deb yodlasangiz bo'ldi. O'shansi muhim hozir. Tagidagisi ham bir xil. D when you talk about finished action you can say having done, stolen, said, etc. Qachonki siz tugallangan ish harakat haqida suhbatlashganingizda siz mana bundoq deysiz. Having stolen, having said deb. They admitted having stolen the money. Mana tugallangan. Ular pullarini o'g'irlashganligi haqida, ya'ni pullarini o'g'irlashganligini tan olishdi. Tugallangan harakat admitdagi ing keladi, kelgan, undan keyin verb uch. Bu ham umuman admitdan ing keladi deb o'ylab qo'ysangiz, bu verb uch keyin kelaveradi. Unchalik qiyin emas. Bu shunaqa tuyuladi, qiyinday tuyuladi, lekin ahamiyat bermasin, yodlab ketish kerak. Admit ing deb. But it's not necessary to use having done. You can say. Ammo having done mana foydalanishlik zarur emas. Ya'ni having'dan keyin verb uch shart emas deyapti. Xuddi mana stolni tashlab ketsangiz ham bo'ladi deyapti. Mana they admitted stealing mana the money. Mana ular pulni o'g'irlashganini tan olishdi.
Verip üç taşı sanırsam, bu da taş deme sanırsam. Aydım ki asasıysa elmitteki ayıncı geliş. Bu yakışan bir xil. Hoş, iyi. Other structures are possible with admit, deny, yani admit, suggest and recommend. Yani bazı strukturalar yani ihtimalli, yani uşandan keyin siz mesela yani uşandan keyin siz yani yani bu yukarıdaki mesela kaydalarsal inkar eder. Karayın. Bizde strukturalar var, iki de gapni bitta qilamiz, yani qo'shma gap yasaymiz. Yani bunda iki de egek, iki de kesim bo'ladi. O'shanday holatlarda, mana shu, yani umuman bazı fe'llarimizga ing kelardi, ondan keyin ing kelmaydi. Qachon? Mana ular. They decided that they had done anything wrong. Mana. Ular inkor etishdi, nimani inkor etishdi? Endi qarang. Hech narsani noto'g'ri bajarishmaganligini. Mana shu xuddi qo'shma gap. Yani ular İşin insanı bacarışmadı, inkar. İşin insanı bacarışmadı, onlar inkar etti. İkkanı bittik iken. Şimdi yani bu iki de yaptı. Bundan ki misal, bana bunu bana oraya kalayımız, şimdi düşünüyoruz. They denied doing. Onlar bacarışmadı, inkar etti. Özü aslında o gende, bana fiillerimizdeki ayıncı geliş gerek. Ama bu bizde koşma gel, Z var. Bundan ki başka iki isim gelip. Şimdi halatlarda biz ayıncının arkasından koyulmuyoruz. Testi ihtiyat bulamız ki, yani Z koyup yani ona koşma yaptı, iki de koşma yaptı bağlasa Z kese ondan ki iki kesim kili verir. Eğer bizde koşma yapmaz yani sadde yaplar bosa deny, suggest, recommend deyken ikkilenmezden ing yani geri ön değil alıverirseniz bolar. Bu da manavimiz okşar. Misal Chris suggested that we go to the cinema. Chris taklif verdi biz kinoga barışımız ne? İki de yap. Endi qarang, bitta gap qilsa qanday bo'ladi? Chris suggested going to the cinema desak bo'ladi. Ya'ni Chris kinoga borishimizni taklif etdi. Oson bu. Endi mana 54-chi mavzumuzda fe'llardan keyin, ya'ni ba'zi fe'llardan keyin gerund emas, infinitiv keladi, ya'ni to bilan keladi. Moq shakli. Mana bularni ham yodlash kerak. After these verbs you can use to, ya'ni infinitiv. Offer, taklif vermek, agree, razı olmak, yani offer to, agree to, refuse to, inkar etmek, decided to, karar kılmak, plan to, rejalaştırmak, arrange to, bir an uçana kadar, bu ikilas, baş sinonim, hope, umid, hope to, umid kılmak, forget to, unutmak, manage to, uddalamak, fail to, muvaffakiyetsizlik uçuramak, promise to, vada vermek, threaten to, duh popsa kılmak, deserve to, layık bulmak, effort to, kurbi etmek, learn to, örgenmek, tend to, mailligi bulmak. Uş bulardan kim Türkiye'ler? Karay. It was a long way to walk to, misal bana, bu yürüyüş için juda uzak yol idi. So, we decided to take a taxi home. Neticede, yani biz taksi, uyumuzga taksi alışlıkını karar kıldık bana aslında. Decided to infinitive. Bana bu ötken zamanında tüslendi. İdi koşulup. Kim? Keyingi fiilimiz to bilen kilip. Bana şu infinitif boladı. Bunu hem yatlaş gerek. Simon was in a difficult situation. So I agreed to help him. Simon kıyın vaziyatta kolgen idi. Yani kıyın vaziyatta idi. Provardı da men onge yordam berişini yordam berişke agreed. Razı boldum. Agreed to help. Qora harfni alohida belgilangan. Then tends to talk too much. Mana. Denning juda ko'p gapirishga moyilligi bor. Ko'rasizmi, oson buni yodlash kerak faqat. Negativ shakli qanday bo'ladi deganda, bu ham oson, ya'ni birinchi fe'limizdan keyin to ni qo'yasiz, keyin asos keyingi fe'limiz kelaveradi infinitiv bilan. O'rtaga keladi, ya'ni o'rtaga not keladi, ikkalikdan. After some verbs we use ing, not to. For example, enjoy, sing, suggest. Bazı fiillerden keyin to ni emas, ing'ni ishlatamiz. Misol uchun enjoy rohatlanmoq, think mana o'ylamoq, suggest taklif qilmoq ma'nosida. I enjoy reading. Men o'qishdan rohatlanaman. Not enjoy to read bo'lmaydi, o'shanaqa narsa. Suggest meeting for coffee. Andy mana coffee ichishni maslahat berdi. Suggest meeting. Not suggest to meet. Xuddi shunaqa. For verbs ya'ni ing'li fe'llar uchun 53-62 ga qarang. Buni o'tdik 53-ni sizlar bilan. After there you can use infinitive with or without to. Mana.
siz değil yani haddi sığmak degan manası var bu infinitifte yani ya ki infinitif taşlap ketip foydalanishingiz mumkin bu ahamiyati yok deyapti I didn't care to tell him ya ki I didn't dare tell him yani men unga aytishga jur'atim yetmadi ikkalasi teng yani deyerdeki haklan infinitif koyun haklasan haklasanız bare infinitif yani tuzsuz infinitif koyun but after they are not or didn't we do not use to lekin bizda inkor kelsa xuddi mana shu haddi sig'moq ma'nosidagi inkor gap kelsa haddi sig'madi ma'nosiga kelsa to'ni ishlatmaymiz ana shunaqa va bu isključeni mana shuni notlash kerak inkorda demak to kerak emas I don't tell him what happened men unga nima sodir bo'lganligini aytishga jur'atim yetmaydi presentda ko'rasizmi mana not didn't to notdan keyin to qo'yilmaysiz buni yodlash kerak see we also use to after seem appear pretend and climb for example biz shuningdek mana quyidagi fe'llardan keyin to'ni ishlatamiz ekan seem tuyulmoq appear paydo bo'lmoq pretend mug'ombirlik qilmoq make out sinonim frazalga claim da'vo qilmoq ish qo'zg'amoq they seem to have plenty of money ular juda ko'p puli bordek tuyulishadi ya'ni ko'rinishadi ma'nosida aslini olganda yo'q ma'nosida mana qarang to have and pretended not to see me when we passed me in the street qarang qachonki ko'chada ya'ni Anna meni o'tkazib yuborganida u meni ko'rmagandek mug'ombirlik qildi mana pretended not to see inkor mana o'rtaga kelyapti not inkor yuklamas to dan oldi you can also use to be plus ing mana continuous infinitive and have done perfect infinitive qarang I pretended to be reading the newspaper I pretend that I was reading get thing ikkita qo'shma gapdi bu oson jal qiyin emas ya'ni mana qoida o'sha pretenddan keyin to infinitive kelyapti mana keyin biz yana o'sha jarayonni ifodalash uchun gerundi kelyapti gerundi strukturasini bilasiz mana shu ya'ni to be keyin ing mana shu struktura gerundilik ikkalasi birga kelyapti ya'ni gazeta o'qishlikni men mug'ombirlik qildim ya'ni gazeta o'qishga mug'ombirlik qildim mana buga teng men mug'ombirlik qildimki gazeta o'qiyotganimda ikkita ish qilar ekan xuddi shunaqa gaplarda bu mana ya'ni buni continuous shakli ham bor ekan perfect infinitive shakli ham bor ekan mana perfect qanday bo'ladi have you seen my keys mening nima kalitlarimni ko'rdingmi perfektiv deb savol endi javobim perfektiv bo'lishi kerak o'z-o'zidan I seem to have lost them men ularni yo'qotib nima qo'ygandek tuyuldim ya'ni bu tuyul mana getting bu tuyuldiki ularni men yo'qotib qo'ydim ya'ni mana bizda infinitiv mana bizda perfektligini ifodalovchi ikkita have verb kuch mana shu kelasi oson bu d after these verbs you can use a question word what how plus two mana biz quyidagi fe'llardan keyin ishlata olamiz mana question word ya'ni maxsus so'roq so'zlarni wh bilan boshlanadigan so'zlar misol what now nima how qanday degan ask so'ramoq now bilmoq decided qaror qilmoq remember eslamoq forget unutmoq learn o'rganmoq explain tushuntirmoq understand tushunmoq wonder lol qolmoq hayron qolmoq o'shalardan keyin mana wh bilan keladi-ku o'shanda ham to kelaveradi askdan keyin to keladi decidedan keyin to o'zi hammasidan to keladi o'rtaga yana anaqa maxsus so'roq so'zlar kelib qolsa hayron qolmangiz nima olamiz infinitivmi yoki gerundiymi deb ikkilanmasdan to'ni olaverasiz chunki ma'no qoida asosida ketadi misol we asked how to get to the station biz stansiyaga qanday borishni so'radik have you decided where to go on holiday ta'tilga qayerga borishligingizni qaror qilib bo'ldingizmi ma'nosida where to go kelaveradi bulardan keyin to also show ko'rsatmoq tel aytmoq ask so'ramoq advice maslahat bermoq teach somebody what now where to do something o'shanday holatlarda ham siz ishlatishingiz mumkin tepadagiga o'xshash yodlash kerak bularni can somebody show me how to use this camera
Bu kameradan qanday foydalanishlikni menga kimdir o'rgata oladimi? Ma'nosi. Ask Jack. He will tell you what to do. Jack'dan so'rang. U sizga nima qilishni aytadi. Mana what to do. Till'dan keyin mana to kelyapti obyekt bilan. Ya'ni bu nima degani? Bu qoida bundan sal farq qiladi. Ya'ni o'rtada somebody ham keladi, kimdir ham keladi. Mana show'dan keyin mana shu fe'llardan keyin o'rtada somebody keladi. Lekin qoida o'sha shu show'dan keyin to keladimi? Keladi. Mana kelgan. O'rtada faqat obyekt kelgan, mana bu qoida keyin mana what, how, where maxsus so'roq so'zlar kelgan. Ya'ni mana 55 bo'lsa endi bizda ba'zi fe'llarimiz bor ekan, ulardan keyin to keladi, ammo o'rtada object, ya'ni to'ldiruvchi kelishi kerak. Mana bunga qaraymiz endi. Mana xuddi mana shu struktura. Pramoy infinitiv kelishi mumkin. O'rtada to'ldiruvchi ham kelishligi mumkin. Ya'ni u bo'lishi mumkin kimdir, u bo'lishi mumkin nima. Yo'l-yo'lakay ko'rib ketamiz. A we say verb 2 plus 2 want to go xohlamoq, expect to kutmoq, ajdasi ask so'ramoq, help yordam bermoq, would like yoqtirmoq, would prefer bu ham afzal bilmoq. O'shandan keyin pramoy to'ni ishlating. Va debdi mana. Want somebody to go. O'rtaga kelishi mumkin. Expect somebody yoki something to go. Ketaveradi hammasi bir xil. We expect to be late. Biz kech qolishlikni nima desam? Expect kutdik ma'nosida. Ya'ni kech qolishligimiz ehtimolligi bo'ldi ma'nosi. I expected them to be late mana. Then somebody keldi o'rtaga. Lekin expect degan to kelaveradi mana. Biz denni kech qolishligini kutgandik, ya'ni biz sezgandik ma'nosida. Bunda o'sha narsa obyekt kelishi ham mumkin, kelmasligi ham mumkin. Buni yodlash kerak xullas. We do not usually say want that. Biz want that'ni o'shanaqa deya olmaymiz odatda. Ya'ni xuddi mana do you want me to come with you? Want'dan keyin pramoy that bog'lovchisini qo'yib qo'ymang deyapti. Siz do you want to me to come with you? Natural gibi kalan gap. Gap sal ne to git kaptı. Siz biz bilen emin bilen kitişini hakla isim manasında. Mana want. Ortak obyekt geldi. Can to come. Bunu düşün akı. You can also help with. Yani help de ha. Infinitif bilen. Ya ki infinitif siz faydalanışınız mümkün. Can you help me to move this table? Bu stol menge sildirtişke hareket yardım beri olasız mı? Can you help me move this table? Mana. Siz menga tut tushib qolgan. Ko'rasizmi, ikkalasi bir xil. Ma'nosi esa bir xil. B. These verbs have the structure verb plus object plus to. O'rtaga somebody kelish kerak, struktura shunaqa, qarang. Tell aytmoq, somebody to do, advise somebody to do, maslahat bermoq, remind eslatmoq, kimgadir nimadir qilish. Warn ogohlantirmoq, invite taklif qilmoq, encourage rag'batlantirmoq, motivate sinonim. Persuade undamoq biror ish qilishga. Targ'ib qilmoq. Get ega bo'lmoq ma'nosi bor. Force majburlamoq, kuch ishlatmoq, teach o'qitmoq, dars bermoq, allow ruxsat bermoq, ijozat bermoq, enable o'sha narsaga qurbiyatmoq desak ham bo'ladi. Nima? O'shandan keyin object can to do kelaveradi. Misol, it's not a nice hotel. I wouldn't advise you to stay there. Bu yaxshi mehmonxona emas ekan. Men sizga bu yerda qolishni maslahat bermagan bo'lardim. Ma'nosida advice plus object to stay. Buni tushunadi. Can you remind me to call some tomorrow? Ertaga samga telefon qilishligimni eslatib yubora olasizmi? Remind me. Oson, bu ham bir xil. In this examples the verb is passive. I was warned, we are allowed. Quyidagi fe'llarda fe'llar mashg'ul nisbatdadir. Mashg'ul nisbat to be keladi, keyin verb 3. O'sha qanday bo'ladi? I was warned not to touch the switch. Men plechatelga, ya'ni yoqishlikni teginmaslikka ogohlantirildim. Mashg'ul nisbatda. Are we allowed to park here?
Bir yerga biz parkovka qilishga ruxsat berilganmizmi? Ma'nosida. Are we allowed? Majhulda. O'shandan keyin ham farqi yo'q. Allow wantdan keyin to kerakmi? Kerak. O'sha qoida tushaveradi o'ziga. Faqat bu yerda zamon o'zgargan. Zamon tuslangan. We do not use suggest with to. Biz suggested to bilan ishlatmaymiz ma'nosida. Mana. Ya'ni undan keyin geronik keladi deb yuqoridagi qoidalarda eshitdik, ko'rdik. Jane suggested that I ask you for advice. Yoki mana Jane suggested me to bo'lmaydi hech qachon deyapti. Not mana. Mana Jane maslahat berdiki men sizdan maslahat olishligimni, ya'ni sizdan maslahatingizni so'rashligimni maslahat berdi Jane. We say make somebody do something. Let somebody do something without to. Mana esizda bo'lsa, mana shuni test bir testimizda aytib o'tganman. Ya'ni make bilan letdan keyin hech qachon to kelmaydi. Mana shu ikkalasi keldimi, pasta variantlarni tanlash kerakmi? ING mi, infinitive mi? Ikkilanmasdan to'ni tashlab ketavering. Ya'ni fe'l o'z keladi deganman. Agar kelishi mumkin, isključeniyasi bor deganman. Qachonki majhul nisbatda bo'lsa mana make bilan let fe'llarimiz. Qarang yana. I made him promise that he wouldn't tell anybody what happened. Not made him to promise. Ya'ni to kelmaydi hech qachon. Men unga va'da berishga undadimki, ya'ni nima sodir bo'lganligini hech kimga aytmaslikni. Misol, hot weather makes me feel tired. Thing causes me feel tired. Misol, issiq ob-havo meni toliqqan his qilishimga olib keladi. Ya'ni undaydi. Make push ga sinonimligi bor. O'shanday holatlarda mana to'si yo'q, obyekt kelaveradi. Her parents wouldn't let her go out alone. Uning ota-onasi yolg'iz chiqishligiga ruxsat bermaydi. Ya'ni teng ana chiqishligi uchun. Allow bo'lsa to kelaveradi. Chunki allowdan keyin to kerak yotlaganmiz buni. Allowdan keyin to kelmaydi. Oson. We say make somebody do but in passive. O, xuddi mana. Mana shu aytgan qoida mana keldi hozir. Biz make'dan keyin mana somebody do keladi, ya'ni infinitive to keladi. Ammo majhul nisbatda qo'yib berildi deyapti mana. We were made to wait for 2 hours. Mana bu shu qoida testda ko'p chiqadi, yodlash kerak buni. Eslab qolish kerak, ya'ni qiyin emas. Biz 2 soat davomida kutishga majbur etildik ma'nosida. Majhulda-da chunki majbur etildik kimdir tomonidan. To wait, ko'rasizmi? Make meetingga kelyapti. Endi mana 56-unitimiz ozgina qiyinlashadi. Qaysi ma'noda? Endi fe'llardan keyin ing ham kelishi mumkin ekan, to ham kelishi mumkin ekan. Faqat birinchi fe'limiz mana verbimizda ma'nosida farq qiladi. Buni hozir ko'rib ketamiz. Ma'nosida lekin ba'zi strukturalar bor. Buni yodlash orqali yana ham o'rganamiz, qarang. Hey, some verbs are allowed by ing and some are followed by to. Misol, verb said you can use with ing not to. Fe'llarimiz ya'ni ing bilan ishlatishingiz mumkin mana ularni. Buni yuqorida o'tib tarjimasini ham shart emas. Biz notanish fe'llar yo'q bu yerda deb o'ylayman. Mana bu fe'llarimizdan keyin esa to infinitive keladi deyapti. Afraid to yana bir infinitive. Decided to yana bir infinitive. Xuddi shunaqa buni o'tganmiz yuqorida. Endi bizga mana u kerak. B. Mana for example C unit 53 yoki mana 54 qaranglar. Xo'sh, B da nima deyapti? Some verbs can followed by ing to different. Ana ma'noda farq bor deyapti. Mana xuddi remember'dan keyin xohlang gerundni ishlating, xohlang to'ni ishlating, ammo ma'nosida farq bor. Farq bor deyapti. Bu testlarda aylanadi, shuning uchun e'tibor berishligimiz kerak. I remember doing something. Thing I didn't eat and now I remember this. Men biror narsa qilganimni eslayman. Ma'nosida men uni bajardim. Hozir men uni aniq eslayman ma'nosida. Remember eslamoq, ya'ni aniq eslamoq biror narsa qilganligim ma'nosida rememberdan keyin ing keladi. Qachon to keladi desak, I remember to do something. I remember that I had to do it. So I did it. Bu-chi? Men biror narsa qilganligimni esladim.
Men esladim ki men onu kıldım. I did it. So neticede men onu kıldım. Yani bunu da ING'de kelişligi men ona hazır bunu aniq eslayman. Bu to'da kelishligi esa men onu qilganimni eslayman mana. Ya'ni ma'noda endi esga olishni yodga olmoq deb tarjima qilsak bo'ladi. Buni eslamoq desak ham bo'ladi. Ya mana misol you remember doing something after you have done it. Siz biror narsani bajarganingizdan so'ng siz o'sha narsani qilganligingizni eslaysiz. Qarang. I know I locked the door. I clearly remember locked it. Men bilaman, eshikni qulfladim. Men aniq eslaymanki, uni qulflaganligimni. A bucha endi to'da kelish. Mana siz eslaysiz. Ya'ni mana siz uni bajarishingizdan oldin nimadir qilganligingiz esingizga tushadi. I remember to lock the door, but I forgot to shut the windows. Mana men eshikni qulflaganligimni eslayman, ammo men derazalarni yopishni unutdim. I remember that I had to lock it and so I locked it. Men esladim onu yopishlikni. Eslagan edim ya'ni, to'g'ri eslagan edim. Shunday ekan men uni yopdim. Ya'ni mana siz o'sha narsani, ya'ni biror bir ishni qilishingizdan keyin esga oldingiz. Bu esga olmoq deb tarjima qilsak bo'ladi. Mana shu narsa bunisi esa to kelishi siz biror narsani qilish, ya'ni bu keyin after mana shu o'sha narsani qilishingizdan sal oldin esladingiz. Bu endi yodga olmoq deb tarjima qilsak bo'ladi ekan. Remember yodga olmoq, eslamoq ma'nosi remember ing keladi. Regret ham xuddi shunday. I regret doing something. I did it and now I am sorry about it. Men biror narsa qilganligimdan afsusdaman. Men uni bajardim. Hozir u haqida nima deman? Xijolatdaman ma'nosida. I regret to say, to tell, to inform you degan. I am sorry that I have to say. Bu nima degani? Bu nima deysan? Men o'shani ishda qilib qo'ydim. Hozir afsusdaman. Bu esa endi qilinadi, kelajakda. Ya'ni bu sal rasmiyroq bo'ladi. Bu ko'plab tashkilotlarda sizga kelinadi. Masalan, rezyume topshirganingizda biz sizga shuni e'lon qilish, ya'ni xabar qilishdan afsusdamizki, siz ishga qabul qilinmadingiz, siz o'qishga qabul qilinmadingiz ma'nosida. Regret endi bu endi qilinishi kerak bo'lgan afsus deb yotlasak bo'ladi. Bu esa o'sha qilib qo'yilgan, endi afsus, endi xijolatda bu. Qilgan ishidan afsusda. Bu endi o'sha narsaga xabar berish buni. Siz men sizga shuni aytishdan afsusdamanki, xijolatdamanki, sizga aytishimdan nima afsusdamanki, xabar berishimdan afsusdamanki bo'ladi. Bu esa men mana shuni qilib qo'ydim, afsusdaman bo'ladi. Oson. Mana I now regret saying what I said. I shouldn't have said. Mana u aytib qo'ygan, endi afsusdaman. Men hozir nima degan bo'lsam, aytganimdan afsusdaman. Men uni aytmasligim kerak edi. Shundan haldan qilinmasi kerak deb qilib qo'ygan ish harakat. Endi qarang, bunda nima bo'ladi? Bu informal from a formal letter. I regret to say that we are unable to accept your offer. Biz sizga o'shani aytishdan afsusdamizki, xijolatdamizki, biz sizning taklifingizni qabul qilishdan nima deysak, unable layoqatsizmiz ma'nosida. Unable o'zbekcha muqobili bilmasam, layoqatsiz deb nimasi ham bo'ladi. O'sha layoqatsiz desak ham bo'lar qandaydir. Gone doing something, continue doing the same doing. Endi bu qarang. Davom etmoq ma'nosida. Bir xil narsani qilishda davom etmoq bo'lsa, ing keladi. To keladi qachon qilasiz yoki aytasiz biror narsani, yangi biror narsani aytasiz yoki qilasiz. The president paused for a moment and then went on talking. Mana. Prezident bir daqiqa to'xtadi va keyin gapirishda davom etdi. We need to change. We can't go on living like this. Biz o'zgarishimiz kerak. Biz bu kabi davom eta olmaymiz, ya'ni yashashda davom eta olmaymiz ma'nosida.
After discussing the economy, the president went on to talk about foreign policy. İqtisad muhokamasidan so'ng prezident chet el sug'urtasi haqida, ya'ni policy sug'urta emas, ana nima? Siyosat. O'sha chet el siyosati haqida suhbatlashda davom etdi. Ya'ni u mana shunga xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ikkalasiga. Ya'ni mana ayni bir ikkita, ya'ni bir xil ishni qilayotib davom etmoq, mana bir daqiqa to'xtatdi va o'sha ishda davom etdi. Ya'ni o'zgartirishimiz kerak dedi-da va yashash davom etmasligimiz kerak dedi. A bunda esa bitta ish tugallanadi, undan keyin davom etiladi deb esa qolsak bo'ladi. Yangi biror narsada davom etadi, ya'ni bitta ish to'xtatadi, keyin mana o'zi aytib turganda yangi biror narsa davom etadi. We use the following verbs with ing or to with no difference of meaning. Amana, biz endi ba'zi fe'llarimiz bor ekan, ma'nosida ham umuman farq yo'q ekan. Kelaverar ekan, yoki ing yoki to. Begin boshlamoq, start ham o'tdi, o'sha boshlamoq, continue davom ettirmoq, intent maqsad qilmoq, boza bezovta qilmoq. You can say that it started raining or it started to rain. Farqi yo'q, qo'yaverasiz. Ya'ni variantda gerundi bo'lsa gerundi, infinitiv bo'lsa infinitiv to'laveras. Ikkovi bittada kelishi mumkin emas. Agar bittada kelib qolsa, bemalol apellyatsiya berishingiz mumkin. Hozir albatta. I started raining or it started to rain. Mana. It ya'ni yomg'ir yog'ishi to'xtadi. Ikkalasi bir xil. Andy intends to buy a house. Uy sotib olishni maqsad qildi. Uni prezentda. Not bother locking the door. Eshikni yopib bezovta qilmang degan. Ikkalasi teng. Xo'sh, inkor qanday bo'ladi deganda? Qarang, normally we don't use ing after ing. Nima demoqchi qarang? It is raining to rain. Ya'ni mana bu gerundi, ya'ni present umuman continuous da bor-ku yasalishda to be keladi, keyin ing asosiy bo'lgan ing keladi. Keyin undan keyingi fe'limiz ing kelishi mumkin emas deyapti. Ikkita ing bir xil kelishi mumkin emas. Not usually it is starting raining deya olmaysan. Qandaydir g'aliz o'sha narsa. Endi mana 56 davomi. Ikkisi ya'ni ma'nolarda farqi bor, qanday bo'ladi? A. Try to and try ing. Try to do, attempt to do, make an effort to do. Ya'ni mana urinib ko'rmoq, harakat qilib ko'rmoq ma'nosida to dan keyin infinitiv keladi. Sinab ko'rmoq ma'nosida esa gerundi keladi. Mana birinchi urinib ko'rmoq, ya'ni ma'nosini ko'ramiz. Harakat qilib ko'rmoq ma'nosini ko'ramiz. I was very tired. Men juda charchagan edim. I tried to keep my eyes open, but I couldn't. Men juda charchagandim. Men ko'zlarimni ochiq tutishga harakat qildim. Mana attempt to do. Harakat qildim. Ammo uddalay olmadim. Please try to be quiet when you come home. Iltimos, qachon siz uyga kelganligingizda jim bo'lishlikka harakat qiling, ya'ni urinib ko'ring ma'nosida. Everyone will be asleep, chunki hamma uxlayotgan bo'ladi. Endi sinab ko'rmoq ma'nosida qanday bo'ladi? Mana try something yoki try doing something, o'rtaga something kelishi mumkin yoki undaysiga. Do it as an experiment or test. Mana tajriba yoki test sifatida uni bajarmoq. These cakes are delicious. You should try one. Bu keyklar juda mazali. Siz ularni birini sinab ko'rishingiz mumkin. Test qilib ko'rishingiz mumkin. Bu oson, ya'ni sinab ko'rmoq ma'nosida try ing, urinib ko'rmoq, sayi harakat qilib ko'rmoq ma'nosida try infinitiv. Compare. I tried to move the table, but it was too heavy.
Men stolni shilitishga harakat qilib ko'rdim, ammo u juda og'ir edi. I couldn't move it, so I didn't like the way the furniture was arranged. So I tried moving the table to the other side of the room, but it didn't look right. So I moved it back again. Yani men yoqtirmadim ki mebel turgan joy. Shunday ekan men uni xonaning boshqa bir burchagiga olishga sinab ko'rdim, ya'ni test qilib ko'rdim, olib sinab ko'rdim ma'nosida. Ammo bu juda yaxshi bo'lmadi, yaxshi ko'rinmadi. Xo'sh, uni orqasiga yana qaytardim. Ya'ni ikkinchisida sinab ko'rmoq. Need to not need ing. Bu ham oson. Mana infinitiv keladi. Qachon? Qachonki biz biror bir narsani qilish, it is necessary for me to do it. Biz mana shu narsani qilishligimiz zarur bo'lsa, to keladi o'zimiz uchun. Agar biror narsa qilinishligi zarur bo'lsa, ing keladi. Endi qarang, oson. Biz qilishimiz kerak. My phone needs, mana bunodan boshlaydi. He didn't work harder if he wants to make progress. Agar rivojlanishni xohlasa, qattiqroq ishlashligi kerak. Need, zarur, kerak ma'nosida, o'zi uchun kerak, shuning uchun to. I don't need to come to the meeting, do I? Ya'ni yig'ilishga kelishligim shart emasmi? O'zim uchun kerak emas, deyapti, shundaymi, deyapti. O'zi uchun mana it necessary for me to do it, uni qilishligim. Ayanda bajarilish kerak, qilishligi zarur ma'nosida birov uchun bo'lsa ing. My phone needs charging. It needs to be charged. Mana meni telefonni zaryadka olishligi kerak. O'z uchun emas, ya'ni telefon olishligi kerak. Telefonni o'zi kerak. Does your suit need to cleaning? Sizning kostyum shimingiz tozalanishligi kerakmi? Mana biror narsa qilinishi kerakmi? Kerak, kerakmi ma'nosida ing kerak, nitdan keyin oson bu. It's a difficult problem. I need to thinking about it carefully. Bu juda qiyin muammo. Men u haqida ehtiyotkorlik bilan, u ya'ni mana muammo ehtiyotkorlik bilan o'ylanishligi kerak. Oson bu. I need to charge my phone. Mana o'z uchun mana nima deyapti? Men telefonimni zaryadlantirishim kerak. O'z uchun kerak, u telefonni foydalanadi. Endi mana my phone needs to charge. Telefon zaryadlantirilishi kerak. Bro, telefon kerak o'z uchun emas. Tushunarlar. See help and can't help. You can say help to do or help do with or without to. Helpdan keyin yuqorida ham qoida keldi. To'ni ishlatishingiz mumkin yoki ishlatmasdan ham do'ni o'z kelishi mumkin. Everybody help to clean up after the party or everybody help clean up. Mana misol. Hamma ba'zimdan so'ng tozalashlikka yordam berdi. Tukiga keyingizda kelaman, farqi yo'q. Can you help me move this table? Bu stolni menga shildirishga yordam bera olasizmi? Qarang. And can help doing. Ammo ana can helpdan keyin qarang. Dan keyin ing kelar ekan. O'shani esa qolish kerak. Bu ham sal chalg'itadi. Helpdan keyin ikkalasi ham kelaveradi, ammo inkor kelsa can helpdan keyin, ya'ni can bilan notdan keyin help kelsa ing keladi. Ya'ni I can't stop myself doing it. Ya'ni men o'zimni, ya'ni uni bajarishdan to'xtata olmayman. Ya'ni o'zim tutib tura olmayman ma'nosi beradi. Can't help degan o'zim tutib tura olmayman. Bu sinonim can't bear'ga sinonim. Xuddi o'shanda can't bear'dan keyin ham ing keladi. Hali ko'rsak kerak. Bilmadim, o'sha kitobda bu kitobda bormi yo'qmi. Eslab qolgan ma'qul. Can't bear'dan keyin ing keladi. I don't like him but he was a lot of problems. I can't help feeling sorry for him. Men uni yoqtirmayman, ammo u juda ko'p muammolarga ega. I can't help feeling sorry for him. Men uni uchun xijolat chekmasdan tura olmayman ma'nosida. Tura olmayman, xijolat chekmasdan. She tried to be serious, but she couldn't help laughing. Nafaqat cannot, couldn't bo'lib kelishi ham mumkin, lekin o'sha qoida o'sha ing keladi. Teng, she couldn't stop herself laughing. U jiddiy bo'lishga o'rin nima harakat qilib ko'rdi, ammo u o'zini kulishdan to'xtata olmadi. Mana she couldn't help laughing. Darsda o'tirgan ekan mana.
Onda özünü toxtata almadı, tutup dura almadı. Tabii nima bo'ldi bu yerda? Ta'sir desek bo'ladi. Tashqi ta'sir yani. Endi o'shaning uchinchisi. Like, would like ta qanday bo'ladi? Like, love, hate. When you talk about repeated action, you can use ing or to after this word. You can say. Qarang. Qachonki siz doimiy, ya'ni takroriy ish harakat haqida gapirganligingizda siz ishlatishingiz mumkin ing yoki to'ni quyidagi fe'llardan keyin. Takroriy bo'lsa farqi kelaveradi. Do you like getting up early? Do you like to get up early? Mana. Erta turishni yoqtirasizmi? Ma'no bir xil, struktura hal qir faqat. Like degan ing kelgan, like degan infinitiv kelgan. Stefan hates flying. Stefan hates to fly. Mana. Stefina parvoz, ya'ni uchishda nima nafratlanadi. Xuddi o'sha bir xil doimiy harakat, nima actionlar bo'lsa, ikkalasi ham kelaveradi deyapti. Ammo deyapti, mana shu kerak bizga. We use ing not to when we talk about situations that already exists or existed. Biz ing ni ishlatamiz to'ni emas, qachonki vaziyat allaqachon mavjud bo'lsa yoki mavjud bo'lib bo'lgan bo'lsa ishlatamiz. Paul lives in Berlin now. He likes living there. Yani Paul Berlin'de hozir yashaydi. U u yerda yashashni yaxshi ko'radi. U hozir u yerda yashaydi. U umuman yaxshi ko'radi. Ko'ryapsizmi? Aynan bir vaziyat allaqachon mavjudki, mana shu Paul mana shu yerda yashaydi. Ya'ni aniqroq qilishimiz uchun like, love, hate dan keyin ing keladi. Qachon? Ega uchun umuman nima deysan? Ega uchun bo'lsa, ya'ni umuman yaxshi ko'rsa, umuman yoki yomon ko'rsa, umuman sevsa o'sha narsani yoki biron bir narsani yaxshi ko'rsa, sevsa, nafratlansa, ega uchun bo'lsa bu ish harakat. Ya'ni har doim o'sha mavjud bo'lsa egadan. ING ni qo'ying, ikkilanmasdan. Agar aynan bir specific situation deydi, aynan bir vaziyatdagina bo'lsa, mana shu uchta fe'ldan keyin to'ni qo'yasiz. Ya'ni mana ko'ramiz menimcha hozir. There is sometimes a difference between I like to do, I like doing. Ba'zida farqi bor ikkalasidan. Misol, I like doing something, I do it and I enjoy it. Mana xuddi mana. Biror narsani qilishni yaxshi ko'raman bo'lsa, men uni bajaraman hamda undan rohatlanaman. I like cleaning the kitchen, ya'ni mana men oshxonani tozalashlikni yaxshi ko'raman ma'nosida I enjoy. Men o'z uchun yaxshi ko'radi. Aynan bir vaziyat uchun emas. Vaziyat uchun bo'lsa qarang. I choose to do it, but maybe I don't enjoy it. Mana. Men biror narsa qilishni yaxshi ko'raman. Men uni tanladim, ya'ni qilishlikni tanladimki, balki men uni boshqa paytda yomon ko'raman. Aynan bir vaziyatda mana qilishni yaxshi ko'raman. Aynan bir vaziyatda tashqi ta'sir bo'ldi, ya'ni ota-onasi aytgan bo'lishi mumkin. O'zi bir shunaqa xohish kelib qolgan bo'lishi mumkin xonani tozalashlikni. Yo, umuman o'zi mana shunaqa xonani u tozalikni yaxshi ko'rsa, buncha tozalik aynan bir uning uchun qadriyatga aylangan bo'lsa, like degan ing keladi. Ayni bir vaziyatdagina yaxshi ko'rsa ing emas, to infinitiv keladi. Now that we use ing not to with enjoy and mind. Esda tutingki, biz ing ni foydalanamiz not emas, enjoy bilan mind ikkalasi kelganda. Ya'ni ikkita fe'l ayro-ayro kelganda. I enjoy cleaning the kitchen. Men oshxonani tozalashdan rohatlanaman. I don't mind cleaning the kitchen. Bu ham xuddi shunday. Ya'ni clean enjoy bilan mind'dan keyin prime ing keladi deyapti. To'g'ridan to'g'ri. Uzr. B. Would like, would love, would hate, would prefer dan keyin nima keladi qarang. Odatda to infinitiv keladi. Ana shulardan keyin buni yodlash kerak. Would like mi, would love mi, hate mi, prefer mi? To ni olasiz. I would like to go away for a few days. Bir necha kun davomida yurishni yaxshi ko'raman. Hammas bir xil. I would love to meet your friends. Men seni oilang bilan uchrashishni yaxshi ko'raman. To keladi. Bundan keyin compare I like bilan I would like taqqoslaymiz. I like playing tennis, I like to play tennis. Ikkalasi bir xil deydi ham yerda, ya'ni in general umuman olganda mana futbol o'ynashni yaxshi ko'raman, ya'ni tennis o'ynashni yaxshi ko'raman. Bundan keyin esa to keladi. Bunda bizda muqobili yo'q. Would like dan keyin to yoki ing kelish muqobili yo'q. Faqat to infinitiv. Tennis to deb ma'no bir xil. Ya'ni would mind dan keyin ammo ing keladi. Bu oson, ya'ni mind dan keyin va yuqorida
o'tdik. Mind ing ing kelardi-ku. Ondan keyin would ham kelsin, farqi yo'q, ing olasiz. Would you mind closing the door, please? What else? See. Would like to have done. I would like to dan keyin nafaqat infinitive, ya'ni perfect ham kelishi mumkin. I would like to have done something. I regret now and it I didn't or couldn't do it. Men biror narsani qilganligimni yaxshi ko'raman. Men afsusdamanki hozir nimagaki men o'sha narsani qila olmaganligimga. It's shame we didn't see Anna. Bu ya'ni Annani ko'ra olmaganligimiz uyat bo'ldi. I would like to have seen her again. Ya'ni uni yana bir ko'rishlikni xohlagan edim. Ko'rgan bo'lardim ma'nosida. We use the same structure after would like, would have, would prefer dan keyin bir xil struktura deyapti, to infinitive keladi deyapti. Ya'ni to infinitive dan keyin past perfect, umuman perfect zamon kelishi mumkin deyapti. Bu oson. Endi prefer and would rather ikkalasi afzal bilmoq. Ma'noda farq yo'q, strukturada farq bo'lishi mumkin, ko'rib chiqamiz qarang. Prefer to and prefer ing. Prefer dan keyin to kelgan, ing kelgan. Would you say what you prefer in general? You can use prefer to, prefer ing. Qachonki siz umuman olganda biror narsani afzal bilsangiz, o'sha narsa haqida gapirsangiz, siz prefer to yoki prefer ing ishlatishingiz mumkin. I don't like cities. Men shaharlarni yomon ko'raman. I prefer to live in the country. Men qishloqda yashashni yaxshi ko'raman. Yoki I prefer lying, living. Ikkalasi yani. Bir xil. Umuman olganda mana yaxshi ko'raman yashashni. Qoida bir xil. You can say prefer something to to something. Bu mana shu narsa kerak. Xuddi mana shu qolib yodlab olishimiz kerak. Prefer something to something. Ya'ni o'rtada to keladi. Ikkita ona something something kelishi mumkin. Prefer doing kelsa, something keladi, undan keyin to keladi, undan keyin ing keladi. Yoki rather than keladi, keyin ing keladi yoki kelmasligi ham mumkin, yana something keladi. Prefer to do dan keyin something keladi, rather than keladi. To is infinitive keladi. Mana shu narsa chalkashtiradi, testlarda aylanadi. Chunki rather than'dan keyin to qo'yib qo'ygan qo'yishligimiz mumkin. Prefer to, prefer ing, keyin yana to keladi, yana ing keladi. Yana keyin preferdan keyin to keladi, rather than'dan keyin esa to'siz. I prefer this coat to the other one. Men bu paltoni afzal ko'raman boshqa biriga qaraganda. Ko'ryapsizmi? Ikkita Samsung this coat, other one. To keladi. I prefer driving to traveling by train. Yoki I prefer driving rather than traveling by train. Bu nima mana struktura? Men haydashni, ya'ni men poyezdda sayohat qilishlikni yaxshi ko'raman. Yoki bo'lmasa mana mashina haydashni. Mana tepadagi struktura bir xil. I prefer to drive rather than travel by train. Rather than'dan keyin, ya'ni mana rather than'dan keyin ing ham kelishi mumkin. Bear infinitive ham kelishi mumkin. Faqat bundan oldingisida farq bo'ladi. Preferdan keyin ing kelsa, bundan keyin ham ing keladi. Preferdan keyin to do kelsa, rather than'dan keyin do'ni o'zi keladi. Sara prefers to live in country rather than in the city. Bo'ldi mana mana shu. Sara qishloqda yashashni afzal ko'radi, shaharda turgandan ko'ra. Ya'ni infinitivni o'z tushib ham qolishi mumkin. Bu tushib ham qolgan. Hech qanday infinitiv live deb qo'ysangiz bo'ladi bu yerga. Qo'ymasangiz ham bo'ladi. Would prefer nima degan endi? Biz mana would preferdan foydalanamiz. Somebody wants to space situation in general. Mana bir biror kim ayni bir vaziyatdagina biror narsani xohlashligini aytganimizda. Misol would you prefer tea or coffee? Coffee please. Ayni bir vaziyatda umuman olganda emas. Would you prefer deb berasiz o'shanda. Would prefer to do something bo'lsa not usually not prefer doing. Biror narsani qilishlikni afzal ko'ring. Biz train poyezdda boramizmi ma'nosida? I would prefer to drive ma'nosida. Biz mashina, yengil mashinada ketishni afzal ko'ramiz. Would prefer.
Woodruther qanday bo'ladi endi? King Woodruther ana endi mana bu qisqartmasida biror narsani bu ham afzal ko'rmoq ma'nosi Woodruther to do it kes sinonim biror narsani qilishdan afzal ko'rmoq. Ya'ni bundan keyin ham to sis infinitiv keladi Ruther'dan keyin Woodruther'dan keyin to infinitiv keladi. Strukturada farq bor, ma'noda farq yo'q. Shall we go by train? Poyezdda ketamizmi? I would rather drive. I would prefer to drive. Ko'rasizmi? Prefer'dan keyin to kerak. Bo'lsa negativ esa mana would rather would prefer'dan keyin not kerak. Bo'l o'rtaga tushadi. I would rather somebody did something. Men biror kimni biror narsa qilganligini mana afzal ko'raman ma'nosida. We say I would rather you did something. Misol. Who is going to drive? You or me? Kim haydamoqchi? Senmi, menmi? I would rather you drive. Men seni haydashingni afzal ko'raman ma'nosida. Drive edi, drove bo'ldi o'tgan zamonda. O'tgan zamon kelishi mumkin aka. Xo'sh. We use the past drive did here, but the meaning is present, not past. Biz mana yerda mana o'tgan zamonni ishlatyapmiz, deyapti. Lekin ma'nosi hozirgi zamonda berishini aytyapti mana. Taqqosang. I would rather make dinner now. Men hozir kechki ovqat qilishni yaxshi ko'raman. I would rather you make dinner now. Men seni hozir kechki ovqat qilishingni yaxshi ko'raman. Mana o'tgan zamonda. Mana hozirgi zamonda, struktura o'tgan zamonda. Ma'noga mana. Faqat bunda make qo'yib qo'ymaysiz deyapti. Inkor qanday bo'ladi deganda, didn't o'tgan zamondan keyin kelaveradi. I would rather you didn't tell anyone what I said. Nima degan bo'lsam, sen uni hech kimga aytmasligingni afzal ko'raman. Mana hozirda struktura o'tganda. Mana predlotlarga ham keldik. Unit 60. Bu predloglar, ya'ni bu bevosita mana hozirgi mavzuga doir, ya'ni bulardan keyin qoida bor, predloglardan keyin har doim mana gerundik keladi. Hech qachon to kelmaydi. Buni yodlash kerak. If a problem A, if a preposition in for about is followed by a verb, the verb ends in ing. Mana predloglar quyidagi mana ular fe'llardan keyin kelsa fe'limizni oxiri ing bilan tugaydi. Mana are you interested? Interested bilan in keladi. Undan keyingi fe'limiz ing da keladi. Working for us. Biz uchun ishlash qiziqarlimi? I am not good at learning languages. Good at degani mana ingliz til o'rganishda nima desam, ustoz farang ma'nosida excellent, good at birga keladi et bilan. Yani aytdim ki yuqorida fe'l keladi, bitta predlog keladi, ikkalasi bir xil ma'noni beradi. Kate must be fed up with study. Kate biz bilan yo'qman, biz bilan yo'q ekan. Kate Kate'ni o'qishi joniga fed up with joniga qildog'iga kelmoq ma'noda bor. Joniga tekkan bo'lishligi mumkin ma'nosida. Ya'ni bir fed up'dan keyin with keladi. Think'dan keyin for keladi. How about keladi. Mana instead of'dan keyin kelish, in spite of'dan keyin mana gerundiklar kelyapti. Yodlab qo'yishligimiz kerak buni. Bu oson. Mana you can also say instead of somebody doing something. Instead of'dan keyin nafaqat prayamoy, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri ing keladi, o'rtada somebody ham kelishi mumkin. Lekin qoida o'sha doing kelaveradi. Mana I am fed up with fed up'dan keyin mana object kelishi mumkin, keyin telling kelaveradi ing. Be we say before ing after ing. Xuddi mana before ing dan keyin fe'l keladigan bo'lsa, bulardan keyin ham ing ishlatamiz. Before going out I phoned Sara. Tashqariga chiqishimdan oldin men Saraga telefon qildim. What did you do after leaving school? Maktabni tugatganingizdan keyin nima ish qilasiz? Ko'ryapsizmi? Ammo mana you can also say aytishingiz mumkin o'tgan zamonni ishlatishingiz mumkin beforedan keyin, ya'ni ega kesim tarzida I went you left kabi. Kontekstga qaraysiz-da endi, masalan.
kesmem kelishimki, ayinci ham kelishi mumkin. Baydan keyin ayinci keladi mana. Tushay aytganimizda qanday qanchalik biror narsa sodir bo'ladi ma'nosida. Qanday sodir bo'ladi ma'nosi? You can improve your English by reading more. Siz ingliz tilingizni ko'proq o'qish orqali rivojlantirishingiz mumkin, ya'ni rivojlantira olasiz. She made herself ill by not eating properly. U o'zini kasal qildi. To'g'ri ovqatlanmasdan. Mana not ham kelishi mumkin, ko'rdinglarmi? Baydan keyin not keladi. Lekin mana eating. Xullas, obyekt ham kelishi mumkin o'rtaga. Mana ko'plab baxtsiz hodisalar odamlarni juda ko'p haydashi oqibatida sodir bo'ladi. Natijasida orqali desak ham bo'ladi, bayr orqali desak ham bo'ladi tarjimasi. Without ing. Without'dan keyin ing keladi 100% mana. We run 10 kilometers without stop. Biz to'xtashlarsiz 10 kilometr yurdik. Without siz degan biror narsasiz. Bu ham oson, without'dan keyin ing. To plus ing mana. Ya'ni bunda to prelog bo'lib kelyapti. Bizda infinitive mas e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ya'ni prelog oltidagi fe'l birgalikda frazal verb bo'lib kelyapti. Look forward to ing mana. Buning tarjimasi intizor bo'lib kutmoq. To ma'noga ya'ni nima hayron qolishingiz mumkin. To dan keyin do ni o'zi kelishi kerak deb. Yo'q, bu to o'zidan oldingi fe'liga taalluqli, ya'ni ikkalasi birgalikda frazal verbni tashkil etyapti bular. Ya'ni mana to bilan look forward bilan to ikkalasi hasan husan desak ham ajralmas. We often used to say uzr. We often used to plus infinitive mana. Xuddi biz o'tganimiz infinitive o'tganmiz-ku, biz shuningdek foydalanamiz yap to dan. Infinitive shaklda yap. We decided to travel by train. Mana decide degan to keladi deganimiz mana. Poyezd orqali sayohat qilishni qaror qilgan edik. Mana like degan to kelyapti mana. Lekin mana fe'lga taalluqli bo'lsa to'yimiz, to'yimiz ing keladi. But to also is proposition like in, for, about, with. Ammo to prelog bo'lib keladi. Xuddi mana in, for, about, with kabi. Misol, we went from Paris to Geneva. Biz Parijdan Genevaga bordik. Ga ma'nosida kelyapti bu yerda. Ana feelsiz mana oltidagi frazal verb emas, bu oddiy prelog ma'nosida kelyapti. I prefer tea to coffee mana. Men kofega qaraganda choyni afzal ko'raman. Look forward to weekend mana. If we use preposition plus verb, the verb ends in ing. Agar biz prelogni fe'l bilan kelsa, undan keyingi fe'limiz ing da kelishini aytadi. I fed up with mana. Fed up with prelog fe'li bilan kelyapti. Traveling. About mana. How about going away this weekend mana. When so when to is a preposition and it is followed by a verb, we use to ing. Mana. Qachonki to prelog bo'lib keladi hamda orqasidan ing li fe'l keladi, yani mana. I prefer driving to traveling by train mana. Prelog. Endi mana testimizda ham bir yarimini ishlab qo'ysak, we have decided married in the spring mana. Decided'dan keyin qaysi kelardi, gerund yoki infinitive desa, boyagini o'tdik. Infinitive keladi, javob be bo'ladi, to get bo'ladi. I am looking forward. Look forward'dan keyin qaysi keladi? Ya'ni prelog keladi. Forward to keladi, shunaqa javob bormizda a javob mana. Biz yana seni kelishingni intizorlik bilan kutmoqdamiz mana. Look forward to see bo'ladi. I hope. I hope'dan keyin bilasizlar, ikkita narsa ham kelishi mumkin. ING ham kelishi mumkin, infinitive ham kelishi mumkin. Lekin bu yerda maqsad qaraymiz-da, maqsad bo'lsa, to asosan maqsadni ifodalaydi. Bu yerda nima deyapti? Ba'zi pullarni umid qilamiz yig'ishingni. Ha, bu yerda maqsad bor. Men pul yig'ishni maqsad qildim, ya'ni jamg'arishni maqsad umid qilaman va tagida bu maqsad yotibdi. O'shancha si bo'ladi. Bill is looking mana kalit turib shu yerdan bilib olsak bo'ladi. Look for qidirmoq ma'nosi bor. Javob A bo'ladi. But he can't find them. Bill kalitlarni qidirayapti, ammo uni topa olmadi. Mana I want. Want dan keyin nima keladi?
Ondan keyin tu keladi. Ham bu yerda tagida maqsad ham yozibdi. Bugun kechqurun televizorda film ko'rishni xohlayman. Ya'ni maqsadim shunaqa televizordan maqsadim kino ko'rish, bitta kino ko'rish. Sam endi buni osonroq variantida agar ko'ras ING mi Gerundi avvalan bor. Yodlaysiz fe'llarni. Qaysidan keyin ING keladi, qaysidan keyin infinitiv keladi. Buni jadvalni tashlab olaman grup kanalga. Agar o'shanda yodlaysiz, ikkinchi varianti ko'ras, agar maqsad bo'lsa gapimizni tagida infinitivni olasiz to'g'ridan to'g'ri mana. Agar maqsad yo'q, ayni bir kishini o'ziga xos, umuman o'shani yaxshi ko'radi, uni hayot tarzining bir bo'lagiga ega, uni qadriyatlari bo'lgan, unga singib ketgan bo'lsa tagi ING olasiz. Some people like bad don. Mana endi bundan keyin bu yerda maqsad deya olmaymiz. Maqsad ba'zi odamlar yotoqda mana o'sha some people'dan ham bilsak bo'ladi. Ayrim bir toifa odamlar deyapti. Mana shularga xosda o'shalar qadriyatiga aylangan, o'rganib qolgan, shuning uchun like dan keyin ING keladi. Like dan keyin ikkalasi ham kelishi mumkin deganmiz. Qachon? Deganda hozir aytdim, biror kimning hayot tarziga aylangan, qadriyatiga, umuman o'shuning uchun umuman yoqtiradi o'sha odam ma'nosida lightingga gerundi keladi. Agar ayni bir vaziyatda bo'ladigan bo'lsa yoki bir maqsad bo'ladigan bo'lsa tu keladi. Bu yerda tu variant yo'q, o'shanga javob A bo'ladi. She wants in Paris in Moscow bo'lsa. Wantdan keyin tu dedik. Xohlaydi. Ya'ni uni maqsadi shunaqa. Parijda hamda Moskvada raqsga tushish uni maqsadi ekan deb bo'ladi. See, this book is full prelog yani full of keladi. Ya'ni bu kitob rasmlar bilan to'la. Of keladi fulldan keyin. Agar full ofdan keyin ot kelmasa, bilasiz, fe'l kelib qolsa nima bo'ladi? ING li formasini olamiz. Julie is married. Marrieddan keyin to keladi. Xo'sh, on I don't agree. Agree dan keyin biz keladi him. O'shanaqa yodlash kerak bu prelog. Undan keyin qaysi prelog keladi? Undan keyin kesimmi, otmi? Davomini keyingi darsda ko'ramiz. Xayr.